Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Jaloliddin ukamizni fermasiga keldik. Bu yerda sotiladigan 2 partiya, birinchi partiyasiga qunajilar, ikkinchi partiyasiga buqalar bor. Shular qo'ldan kelgancha narx-navosini yoritib beramiz. Albatta, bittadan layklar bosib qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Bugun 7-oktyabr hafta kuniga dushanba. Hammangizga kun xayrli bo'lsin. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Omonmisiz? Sevaldingizmi? Nima gaplar? Rahmat, duo shukr. Bugunga xudo xolasa nechta? Aka, 9 bosh xunojimiz bor. 5ta novoscha bor, aka. 5ta novoscha. Xudo xolasa pullaringiz. Xo'p, yoshayligi 3 oylikdan bir 5 oylikgacha-da, mana shu 3 oylik ash biz yaqinda ajradi. Kichkina 3 oylik. Rosa borsa 5 oylik mana shu ham. Yemoq, ichmoq, sog'liqlar joyidami? Hamma yo'g'i joyida aka, xudo xolasa sinovdan o'tdim Alloh. Mollar hammasi O'zbekistonning mollari. Namangandi mol aka. Ha, mollar O'zbekistonning moli. Tojikiston, Qirg'iziston degan nomlar yo'q. Bo'ldi. Qani metrizangchi? Bugun chiqadigan mollar hammasi O'zbekistonlik. Namangandi mollari. Ko'ra. 93. 293. Xo'p. Eng kattasini o'lchab qo'ying, shu mana. Sekin ko'rsatishni boshlaymiz. 1 metr ekan aka. Bu 93 dan 1 metrgacha bo'lgan. Yosh xunajinchalar, bu yerda hammasi xunajin. Hurmatli xunajin, ichida novoschasi yo'q. Novoslari keyingi partiyaga chiqadi. Keyingi partiyaga chiqadi aka. Xo'p, narxlari bitta-bitta yoki optim. Qanaqasiga? Bitta-bitta ham optim aytamiz aka. Ishiga garantiyasi qancha? 1 hafta. 1 hafta. Dastlabki qayergacha? Dastlabki vodiy bo'ylab. Bitta osiyam. Bitta olsa ham. Bo'ldi. Mollar bir dona ham sotiladi. Sotilaveradi bir dona ham. Ketdi, mana shu eng kattasi. Aka, mana shuni jupa aytamiz. Ikkalasi. Jup-jupa aytib qo'ya olaylik. Bitta-bitta qilmang. Aha. Xo'p, ikkovlariga. Xo'p, sigir qilsa arziydigan. Mana, tutamlarni ham ko'rsatib qo'ying. Juda chiroyli. Bunachinchalar. 5 million 300 dan ayrini qilib beramiz, aka. Ikkalasiga har biriga 5 million 300. Bo'ylari 1 metr. Kami bor. Kami bor degani savdolashib olaverasizlar. 5 million 300 desa mashinga sotiladi deb o'ylab qolmang. Ha. Savdo qilib. Lekin aytilgan narxlardan o'tib beriladi, ja dunyo o'tib berilmaydi. Bitta mol. Chunki bozor emas-da. Ha, bitta mol o'tib berilmaydi, lekin 200 ming, 300 ming, 500 ming holatiga qarab o'tib beriladi. Qani, 1 2 3 tasimi? 4 tasi aka, mana shu 4 tasi. Keng ekan-da, mana shu 4 tasi. Mana shu 4 tasi. Hop. Nech bu? 4 million 600 dan. Ha, to'talasiz. 4 million. Ozgizginadan kam bor mana. Ko'p emas. 4,5 ekan. 100 ming ham emas. Yo'q-a, 25 ming. Endi mollarga qara. 4 million 600 dan. Menga qarang, yanovchi. Mabodo bitta olaman deb qolsa, eng tepasi 4 million 600 mi? Qolgani kam bo'lsa. Xo'p, mana bu ozgina balandroq. Qancha? Yakka o'ziga. 4 million 800 aka. To'rttasini aytganim uchun. Bittasi 4 million 800. Bir xil. Bunlar 4 million 600 da. Ha, mana shu. Buni ikkalasida tafovut yo'qmi? Yo'q, bunda tafovut yo'q. Bo'ldi. Shu tafovut 5 million 300 dan. Yaxshi bo'ladi. Lekin 3 ta qolyapti. 3 ta, aha. 3 tasi 4,5 dan aka. 4 million 500. 4 million 500 dan. Bular anaqasi yo'q-a? Razinsa yo'q-a? Yo'q, razinsa yo'q, bir xil. Qani, men tutlarni bir ko'rsatib qo'yinchi. Xo'sh, bu endi ota-onasi shved bo'lgan. Ota-onasi. Ha. Yo'q, endi shvedda mana bu shved. Shved, shved. Bilinib turdi. Buni ota-onasi o'zimiz jaydari mollar bo'lgan. Ha. Qolganlari ham. Onasi ham. Chiroyli. Ha, begavatdi ma'lum. Buni ikkalasi yaxshi ekan. Ha, bu ikkalasi kuchli ekan. Hop. Avvalasi ozgina-ozgina yem deyalab tursa, hammasi kepak bo'lsa ham birpas o'zgarib ketadi. Qani optim bahosini aytingchi, nech pulni aytamiz optim bahosi? Aka, optim bahosi optimga bir yerga so'rashsa 4 million 600 mingni. Ozginadan ayriqib beraman. Bo'ldi. 4 million 600 dan bir joyga bo'lsa, o'tib beradi. Mol lekin arzon menimcha. Endi bundayda hamma o'zini molini arzon deydi. Yo, hamma o'zini olayotgan odam hammasi qimmat deydi. Mana shu mollar 6 million kam bor demasa bozorda. Aha. Mana shu mollar. Yo, tushundim. Sotayotgan odam hamisha arzon sotyapman deydi.
olayotgan odam qimmat olayapman deydi. Keyin o'rta da kelishuv bo'ladi. Ha, olayotganga qimmatga o'xshaydi. Ha. Hamisha shunaqa bo'lgan. U siz endi sotyapsiz, sizdan oldingi, bizdan oldingi ota-bobolarimiz ham sotayotganda arzon sotib qo'ydim deydi. Dangal shunday kelib qolsa, turamdi, yana qo'shardi deydi. Mana shuni hozir bozorga borib 4 million, 5 million desangiz, shartga mana 5 million desa. Demaydi. Yo, mana 5 million desa mana shuni orzu aytib qo'ydim deydi, ichida shugani bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar akalar, savdo qilib olaverasiz. Endi ozgina chekinish qo'ydik-da. Ha. Qani bo'lmasa ikkinchi partiyasi qayerda turibdi? Hozir olib kiramiz aka ular. Bular. Urum-urini? Ha, shu joyga belaymiz. Hurmatli obunachilar, mana buqacha so'raganlarga buqachalardan. O'zi soni kam ekan, lekin 5 bosh. Yosh o'yinlar qanaqa? Aka 7 oy shunaqa, 7 oylik. Ha, 7 oy shunaqa atrofida. Xo'p, bo'ylarni o'lchab qo'yamiz. Mana metrda pastda 0 da turibdi. 1 metrga yetmagan. 99, 98 shu atrofida chiqar. Eng kichkinasini o'lchab qo'yaychi. Bular ham o'zimizni mesni. Mesni, ha. Mesni aka. 95. 99 dan 95 gacha ekan. Xo'p, qani. Xo'p, narxlar aka. Xo'p, mana bu ikkalasiga. Aha. Bir joyda bo'lsa 7 million nazdan xayr qilib beramiz. Ikkalasiga? Ikkalasiga. 7 milliondan kami bor. Alohida tanlab olsa 7 milliondan olaversin. Ha, olaver, ikkalasini shunaqa. Xo'p, bu uchtasichi? Uchalasiga aka 6 million 600 dan. 6 million 600 dan. Ha. Xohlaganini tanlab olaveradi. Ha, tanlab olaveradi. Bo'ldi. Optim bo'lsa 6 million 600 dan. Yaxshigina o'tib berasiz. Ha, kami boring, kelishamiz. Aytilgan narxlarni savdo qilish uchun aytilyapti. Bemalol tortishib, talashib olishingiz mumkin. Mana optim bahosi qanaqa? 5 tasi bir yerga bo'lsa 66 dan beraman. 6 million 600 dan vodiy bo'ylab dastavkasi ham bor. 6 million 600 dan. 600 dan. Toshkentlarga ham ketavermaydimi? Yo'q, bir joyga. Kelishgan holda ketadi. Olib borib berasiz. Olib borib beraman. Ortada kelishib olinadi. Xo'p. Nomerlar aytingchi bo'lsa. 94li 893 50 50. Xo'p, manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'ida. Mana shu Jaloliddin ukamizga aloqachilaring aytgan narxlar savdo qilish uchun aytilyapti akalar, bemalol savdo qilib talashib olishlaring mumkin. Faqat like bosib like shaxsiy fikrlarni yozing. Narxlar arzon bo'lsa bittadan like bosib qo'yishadi. Qimmat bo'lsa ham bosib qo'yishaveradi. Ammo yaxshi bola. Mollar narxi yo'lida aytilyapti, lekin yana so'rab, savdolashib olsalaring bo'laveradi. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.